Assalomu alaykum qizlarjonlar, hammaga xayrli kun. Bugungi videoda yangi yilni biz oilaviy qanday kutib olganimizdan video parchalarini olganman va shuni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Shu fursatdan foydalanib, hamma-hammani, mana go'zal qizlarjonlarimni yangi yil bilan tabriklab, ilohim esda qolarli, omadli, baxtli va quvonchga to'la yil bo'lishini tilab qolaman. Qizlar, men hozir velosipedda yo'lga chiqdim. Ertalabda Madinani oldiga yo'l oldim. Manikyur pedikyur qildirib kelaman tezdagina. Bolalarim dadasi bilan qolishdi, uyda o'tirib turishadi ungacha. Va undan so'ng esa biz kelinoyamlarnikiga, uylariga boramiz, chunki yangi yilni bu yil ularni uylarida kutamiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib kutib olamiz yangi yillarni inshaalloh. Va albatta borgandan keyin sizlarga videolar olishga harakat qilaman. Ha, aytgandek qizlar, ko'pchilik so'rashgan nimaga o'zingizni kelinoya deb chaqirasiz deb hayron bo'lishadi. Qizlar, xo'jayinim oilalarida akalarini, ayollarini, xoh mandan kichkina bo'lsa ham ayollarini yoshi, ularni kelinoya deb hurmat yuzasidan chaqirish to'g'ri deb hisoblanadi. Shuning uchun men ularni kelinoya deyman, o'z singlimdagidek ko'raman. Va men uchun bu hech qanaqa stranno emas. Boshidanoq o'rganib ketganman va o'zimga ham yoqadi. Shuning uchun bilmadim kimga qanaqa eshitiladi. Sizlar o'zingizlarni qanaqa qilib chaqirasizlar? Albatta izohda qoldiringlar, agar o'zingizlaring bo'lsa. Va menga bu juda ham qiziq. Qizlar, men o'zi manikyurda o'tiribman. O'rtaga har ehtimolga qarshi deb qalin klyonka tortilgan ekan. Shuning uchun videoni sifati unchalik yaxshi emas. Hozir manikyurni qildirib bo'lib, uyga borib, kiyinib, keyin mehmonga yo'l olamiz. Nihoyat biz. Biz bu biz kanal adminlarining uyiga yangi yil kutib olish uchun keldik. Hozir o'zimiz bilan birga olib kelgan sovg'alarni archalatayga chiroyli qilib qo'yib chiqaman. Har bitta sovg'am sovg'amga yozilgan, kimga tegishliligi. Не знаю. Это хуже, чем бутон. Шахзода. Нилуфар Усмонова. Халяджон. Я тебя люблю. Ой, фитнес. Фитнес boshladim. Чана. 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 Qizlar, biz kelib oldik. Mana, men somsalar qilib keldim, fransuzki salat qildim. Yaqinda ochamiz. Aralashtirib qo'yamiz. Hozir oxiri stolni kravat qilib bo'lganimizdan keyin stolimizni ko'rsatamiz. Akelayo? Qizlar, norinimiz bilamiz, O'zbekistondagi davlat-davlat bo'lmadi, lekin mazasi juda ham zo'r bo'lgan. Endi esa stolga vinegretimiz yo'l oldi. Vinegret salatimizni bizda dadajonim juda ham yaxshi ko'radilar, shuning uchun albatta stolni kravat qilganimizda vinegret qilishga harakat qilamiz. Bu esa mazali tovuqli rulet retseptini albatta biz bu biz kanali adminkasi kelinoyam albatta qo'ysalar kerak, juda ham mazali bo'lgan. Bu fransuzki salatimiz, hali mayonez qo'shilmadi, o'rtada markovcha salati. Bizga shu klassikiy mazasi juda ham yoqadi. Har xil garoh, yomsa kukuruzalar qo'shmaymiz. Mana shu sborkadagi salatimiz juda ham mazali chiqadi. Hozir uni aralashtiramiz va stolga tortamiz. Markovchamizni chesnogi borligi uchun faqatgina mayonez qo'shamiz. Fransuzki salatimizga shuni o'zi yetarli. Fransuzki salat ham stol tarafga yo'l oldi. Va albatta olivye salati. Menimcha olivye salatisiz yangi yil unchalik yaxshi o'tmasa kerak. Xullas, olivyeni ham stolga joyladik. Mana deyarli hamma salatlarimizni qo'yib bo'ldik. Kadr ortida hali mazali tovug'imiz bor, sho'rvamiz bor, somsalarimiz bor. Juda ham chiroyli, fayzli dasturxon bo'ldi.
Qizlar, mana bu ishtahani ochadigan tovug'imizni ayajonim pishirib kelibdilar. Juda ham mazali, sochni bo'lgan. Albatta, agar retsepti kerak bo'lsa, so'rab ko'ramiz va nasib qilsa, retseptni videoga ham olishga harakat qilamiz. Шорваларымыз зор, чықты аппетитный, мазали. Қобнәрі сәл көрмазан. Сәл, сәл, сәл. Бүтініп-бүтініп қойып. Көшілерін сауасын? Mazali taomlarni tanavvul qilganimizdan keyin qizlarimiz bizga chiroyli nomerlar qo'yib berishdi, ya'ni raqsga tushib berishdi. O'zlari tayyorlagan raqsni ko'rdik va undan so'ng sovg'alarni ochishga kirishdik. Zo'r ekan. Layla. Zo'r ekan. Meniki. Birinchi bo'lib kichkintoyimiz Shahzodaxonning sovg'alarini ochishdan boshladik. Ochishda opalari juda ham aktivno yordam berishdi. Salom sizga. Qani rahmat buvajonisiga, opa dadajonisiga rahmat. Shahzoda, rahmat qiling. Рахмат, жаным мана. Бәсе яқты. Охо, росы зорыдан абересі қалды. Әбе яқты. Әйті, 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 Endi esa sovg'ani ochish navbati bizi qizlarimizga keldi. Opa dadajonisi va buvajonisidan ajoyib sovg'a. Bu nastolni o'ynaydigan, razvivayushi, shashki, shaxmati. Xullas bitta taxtalik, taxtadan yasalgan zo'r bitta naborda 10 ta o'yin ekan. Albatta bu haqida alohida video qilib ko'rsatamiz, chunki oxirgi paytlari uyda bo'lganligimiz uchun ko'proq nastolni o'yinlarga o'ynashga qiziqib, ko'proq ahamiyat qaratyapmiz. Va o'ylaymanki, oilani jamlashtirish uchun birgalikda shunaqangi nastolni o'yinlar o'ynasa, yanada maqsadga muvofiq vaqtlaring juda ham mazmunli va esda qolarli o'tadi. Keyingi sovg'alari Shirinoy uchun squishy degan qanaqadir mayda o'yinchoqlari bor ekan. Antistressga o'xshagan, juda ham xohlagandi. Shunaqangi sovg'a oldilar va juda ham xursand bo'lishdi. Laylochkaga esa balerinani kostyumchasi unga juda ham xursand bo'ldi. Laylochka ham chunki juda ham xohlagandilar shunaqa kostyum. Xullas bolalarimiz juda ham xursand bo'lishdi. Qizlar, Laylochka uchun ham buvajonlari opada jonisi gitara sovg'a qilishdi kichkinagina yosh bolalar uchun, chunki Laylocha dadasi bilan juda ham gitara chalishi, ashulay aytishi birgalikda juda ham yaxshi ko'radi. Ajoyib sovg'a bo'ldi. Kattakon rahmat. Keyingi sovg'amizni amakijonisi va xolajonisi berishdi. Ichida chiroyli zakovkalar, chiroyli aksessuarlar, o'yinchoqlar, plastilin, xullas qizlarimizga yoqadigan eng yaxshi o'yinchoqlarni sovg'a qilishgan. A puzzle ham bor edi. Kattakon rahmat. Qizlar, mana 2021 yilni ham chiroyli qilib kutib oldik va kun yakunida mazali kelinlarim o'zlari pishirgan tortlardan yeb uyga yo'l oldik.
Qizlar, mana bugungi kunimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Juda ham maroqli, qiziqarli, zo'r kun bo'ldi. Sizlarga esa e'tiboringiz uchun kattakon rahmat aytaman. Yangi kelgan qizlarimizga esa obuna bo'lishni, yangi videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni tavsiya qilaman. Masalan, hammalaringni yaxshi ko'raman, chiroyli izohlaring uchun kattakon rahmat qizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.